Kichik xonada o'zbek tili kelajagi uchun ulkan reja muhokama etilmoqda. Bu degani o'zbek tili mavqeini ko'tarishdir. Ammo yig'in ishtirokchilari bir to'xtamga kelmaganlar. Ba'zilar 21-oktyabr Afg'onistonda ham o'zbek tili kuni deb nomlanishini aytsa, ayrimlar bunga qarshi chiqmoqda. Agar shuni faqat tarixini oldin ustozga aytdim, men nazarim faqat shu tarixini ustiga. Shu agar 10 aqrab bo'lsa yo 23 mizon bo'lsa bir o'z mayli gap yo. Munto shormon yo'lga ketsa. Yig'ilishda qatnashgan ayrim yoshlar o'zbekona ruhida tadbirlar o'tkazish taklifi bilan chiqishdi. 57-yilda 7-savrda harchadiki ko'p gaplar bor bu to'g'rida, ammo ilk birinchi marta Afg'oniston tarixida bu o'zbekchaga yoki jarida nashr bo'ladi yoki bu kun ham tajlil bo'lsa yo tanlansa unday bir nesa degan Tilshunos Azizullo Orol 21-oktyabr o'zbek tili kuni nomlanishi borasidagi taklifiga unda qoniqarli dalillari borligini urg'iladi. Bitta narsani aytaymi? 21-oktyabr O'zbekistonda o'zbek tili kuni deb qabul qilingan emas. 21-oktyabrni biz nima olamiz? Keyin bizdan ilhom olsin O'zbekiston, so'ra O'zbekiston 21-oktyabr xalqaro o'zbek tili kuni deb qo'ysin. O'zbek biz uni faqat o'sha matonati, o'sha jur'ati, o'sha salohiyati Sovet davrida O'zbekistonni shu tilga shunday maqom berishiga olib kelganligi uchun u bizning backgroundimiz. Ammo bizni nimamiz hozir o'sha ibtikorimiz deylik biz birinchi bo'lib olyapmiz buni. Ular olgani yo'q. Masalan, O'zbekistonda u til kuni emas u kuni. U kun qonun qabul qilingan kun. Ziyolilarga ko'ra, jamhur rais tomonidan o'zbek tili deya qabul qilinmagan holda ham ularning sayyo harakatlari natijasiz qolmaydi. Deylik qabul qilmadi. Ammo demokratik jamiyatlarda nima mushkili bor shuni? Qabul qilmasin tan hukumat. Tan rasmiyatga olmasin. Ammo biz o'zimiz qila olamiz-ku. O'zimiz o'sha kunni tayin ham qilamiz, o'sha kunni tasvib ham qilamiz, o'sha kunni har yil jashn ham qilamiz, o'sha kunga yuzlab odam yig'ilamiz, markazda, Kobulda yig'ilamiz, atroflarda to'planamiz. Buni ko'rdik o'sha bir kunning ichida bizning xalqimiz, bizning maxsus yoshlarimiz qancha tashna shu gaplarga. Ayni vaqtda Taxorda yoshlar shaharlarda billboardlarni o'rnatib, o'zbek tilining milliy kunini qabul qilish borasida harakatlarni allaqachon boshlashgan. Buni foydasi xalqimizning o'z ajdodlari bilan tanishishi, vatanlarning milliy kunini bilishi, yoshlarimizni va kelajak nasllarni o'z buyuklari bilan tanishi va shu o'zbek tilining taxor bo'yicha, Afg'oniston bo'yicha, dunyo bo'yicha bu tuproqlarda, bu chegaralarda o'zbeklarning bo'lganini ham biz dunyo bo'yicha ko'rsatishdan maqsadimiz bo'lgan. O'zbekistonda bundan qarib 30 yil oldin o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan edi. 21-oktyabr qo'shni mamlakatda keng bayram qilindi. Afg'onistonliklar bunga befarq qolmadilar. Afg'oniston ijroiya boshlig'idan tutib, yoshlar va ziyolilar ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zbekcha yozuvlar bilan bu kunni nishonlashdi. Fazil Ahmad Yalg'us, BBC Kobul.